Assalamu alaykum. Мен үшінші педиатрия ватты бигенетика кафедрасы мудыры доцент Мухаммадиева Лола Атамурадовна болама. Бүгінгі маруызамызның маузусы бұл болаларда бронхо эктатик касалдик. Маруызамызның рейджасы күйдагілерден ибарат. Шу касалдикның этиологиясы, патогенезі, кечіші, даврыға қарап, клиникасы, тапшық соты, диагностик критериялары ва даволаш таймолыларға тұпталып тұтамыз. Bronxoektatik kasallik ayrim demak adabiyotlarda bronxoektatik kasalligi ham deb aytiladi. Bu ortirilgan surunkali bronx o'pka tizimidagi kengaygan, deformatsiyalangan bronxlarda hamda peribronxial bo'shliqlarda infiltrativ va sklerotik o'zgarishlar bilan kechadigan yiringli yallig'lanish kasalligi hisoblanadi. Bronxoektatik kasallik bu polietiologik kasallik hisoblanadi va ko'pincha quyidagi sabablar tufayli rivojlanadi. Birinchi bu pnevmoniya 19%, birlamchi immunodefitsit holatlarida 17%, retsidivlovchi aspiratsiya, shu jumladan yod jismlarining o'pka yoki nafas yo'llari tizimlariga tushishi oqibatida rivojlanishi mumkin. Bundan tashqari birlamchi tsilyakiya, tsiliar diskineziyada 7% va 30% holatlarda idiopatik hisoblanadi, ya'ni bu kasallikning sababi to'liq aniqlab olinmaydi. Bronxoektazlar bu kasallikning asosiy klinik belgisi hisoblanadi. Bronxoektazlar rivojlanishining esa tug'ma va orttirilgan sabablari bor. Tug'ma sabablariga quyidagilar kiradi. Bu rivojlanish nuqsonlari, bronx o'pka klirensining buzilishi, birlamchi immunodefitsit holatlari, postinfeksion asoratlar, nafas yo'llari obstruksiyasi, allergiya va yallig'lanish, ekologik o'zgarishlar. Bular orttirilgan bronxoektazlarning sabablariga kiradi. Demak, bu sabablar ichida asosiylariga agar biz e'tibor bersak, bunda biz uchun muhim bo'lgan bolalarda bu erta yoshda og'ir pnevmoniyani boshdan kechirish, bolalar infeksiyalarini boshdan kechirish, qizamiq, ko'k yo'tal, tuberkulyoz kabi infeksiyalarni boshdan kechirishda, demak, ko'proq bolalarda mana shu bronxoektaz kasalliklari rivojlanishi mumkin. Yana bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak. Ko'p vaqtlarda demak, o'z vaqtida olib tashlanmagan nafas yo'llaridagi yod jismlar ham mana shu bronxoektaz yoki bronxoektatik kasallikning rivojlanishiga olib keladi. Patogenezi juda murakkab bo'lgan patogenezi hisoblanadi. Nima uchun? Chunki etiologik faktorlar juda ham ko'p. Ular tug'ma va orttirilgan, yuqorida aytganimizdek. Shuning uchun patogenezida har bir o'sha etiologik faktorga qarab o'zining yo'nalishi bo'ladi. Patogenezida asosiylari hammasiga taalluqli bo'lgan asosiylari bu quyidagilardan iborat. Bu shilliq pardalarda neytrofillar va T limfatsitlarining infiltratsiyasi. Demak, o'sha doim surunkali ravishda yallig'lanish bo'ladigan joyda, demak, mana shu hujayralar juda ham ko'p miqdorda yig'iladi. Bundan tashqari, o'sha yig'ilgan joylarda demak, bakteriyalarning yashash sharoiti va ko'payishi uchun sharoit yaratiladi. Buning oqibatida esa mikroblar o'zlarining tansillari tufayli o'sha nafas yo'llaridagi epitelining tuzilishlariga ta'sir qiladi va buning oqibatida o'sha yerda shilliq juda ham ko'p miqdorda yig'ilib, bronxoektazlarning rivojlanishiga va bronxlar devorining tuzilishining buzilishiga olib keladi va bronxoektazlar rivojlanadi. Bundan tashqari, demak, mana shu etiologiyasini aytganimizda, demak, albatta bu yerda bakteriyalar muhim rol o'ynaydi va oxirgi tekshirishlar shuni ko'rsatyaptiki, eng ko'p chaqiruvchisi bronxoektaz kasalligida bu Haemophilus influenza hisoblanadi. Haemophilus influenzaning eng asosiy xususiyatlaridan biri u interferonning ishlab chiqarishini kamaytiradi. Shuning uchun ham bolada immunitet pasayib ketadi va u qayta-qayta demak respirator infeksiyalarga moyil bo'lib qoladi va kasallanaveradi.
organizmdagi qaytalanuvchi respirator infeksiyalar tashqi muhit ta'siri oqibatida qaytalangandan keyin yallig'lanishlar juda ham ko'p yuzaga kelaveradi. Buning oqibatida esa bronxlarda clearance'ning buzilishi yuzaga keladi. Dilatatsiya va mayda bronxlarning obstruksiyasiga olib keladi. Masalan, aniqlangan shu narsa viruslar biz bilamizki, bronxlardagi filtrlovchi epiteli bor. Ularda u o'z kipriklari bilan pastdan yuqoriga harakat qilib, shilliq, yod jismlar, demak, chang zarralari va hokazolarni past doimiy ravishda pastdan yuqoriga harakat qildirib, keyin yo'tal refleksi orqali tashqariga chiqarib tashlanadi. Viruslar agar bola qayta-qayta o'tkir respirator viruslarga chalinsa, mana shu lipillovchi epitelining funksiyasi buzilishi oqibatida, demak, mana shu o'z-o'zini tozalashi buziladi, tozalash funksiyasi buziladi va bronxlarda shilliqning yig'ilishi kuzatiladi. Bu yig'ilgan bronxlarga tushgan infeksiyalar esa bemalol ko'payib, demak, o'sha kasallikning avj olish davrlarini yuzaga keltiradi. Bu jarayonda bronxit ektazlarda demak bronxlarning kengayishi boya aytganimizdek va yiringning yig'ilishi ko'payadi. O'sha mahalliy bronxlardagi immunoglobulin sekretor immunoglobulin A ning ham ishlab chiqarishi kamayib ketadi. Buning oqibatida nafaqat umumiy immunitet, balki mahalliy immunitetning ham pasayishi yuzaga keladi. Bronxlarning zararlanishi bir necha davrlari bo'ladi. Boshida, demak, bunda o'zgarishlar faqat yuzaki bronxit deb aytiladi, ya'ni oz miqdorda yallig'lanish faqat shilliq pardaning yuza qismida aniqlanadi. Keyinchalik esa bronxlarning barcha qismlarini, devorlarini yoki panbronxit deb aytiladi va peribronxit shakliga o'tadi. Keyinchalik esa mana shu yallig'lanish agar davom etaversa, deformatsiyaga uchraydi. Va deformatsiyaga uchragan bronxitdan keyin esa bronxit ektazlar rivojlanadi. Bu slaydda sxematik ravishda mana shu davrlar ko'rsatilgan. Klassifikatsiyasiga kelsak, bronxit ektazlarini, demak, bular lokal bo'lishi mumkin, ya'ni zararlangan tomon faqat o'pkaning bir tomonida yuzaga kelishi mumkin. Diffuz bo'lishi mumkin, bunda zararlanish ikki tomonda ham yuzaga keladi. Mana strelkalar bilan o'sha bronxit ektaz, ya'ni kengaygan bronxlarning joylashganligi ko'rsatilgan. Demak, bundan tashqari formasiga qarab bronxit ektazlarning quyidagi turlari tafovut qilinadi. Bu silindrsimon, ya'ni bronxlar bir xil ravishda silindrga o'xshab kengaygan bo'ladi. Bundan tashqari urchuqsimon bo'lishi mumkin. Bunda bronxlarning faqat proksimal qismlari shikastlanishi oqibatida yuzaga keladi va yiringli sumkalar hosil bo'ladi. Bundan tashqari aralash bo'lishi ham mumkin. Varikoz bo'lishi mumkin. Demak, aniq shakllangan bronxlarning kengaygan joylari yana normal qismlar bilan almashib tursa, bunday holatlarda bu bronxit ektazlarga varikoz bronxit ektazlar deb aytiladi. Bundan tashqari bronxit ektaz kasallikda bronxit ektazlarning atelektaz bilan yoki atelektazsiz kechishiga qarab ushbu turlari tafovut qilinadi. Ya'ni atelektaz bilan va atelektazsiz turlari tafovut qilinadi. Demak, bundan tashqari, demak, kasallikning formalariga qarab, yengil yoki og'ir formalarning kechishiga qarab ham tafovut qilinadi. Yengil formalarda kasallik yiliga 1-2 marta avj oladi. Uzoq muddatli remissiyalar kuzatiladi va bunda bolalarning ishlash qobiliyati yoki mehnat qobiliyati buzilmagan bo'ladi. O'rtacha og'irlik bilan kechgan holatlarida, demak, avj olishlari juda ham tez bo'ladi. Uzoq davom etadigan avj olish davrlari kuzatiladi. Kuniga 50-100 ml'dan bular balg'am ishlab chiqaradi. Remissiya davrida esa kuniga yo'tal va 50-100 ml'dan balg'am chiqaradi. Nafas yetishmovchiligi ham ozroq bo'lishi mumkin. Bundan tashqari jismoniy zo'riqishda chidamsiz bo'ladi bular va mehnat samaradorligi pasaygan bo'ladi. Og'ir kechishida
avj olish davri isitma bilan tez-tez va uzoq davom etadi. 200 ml-gacha kuniga bular o'zlaridan balg'am ishlab chiqarishi mumkin. Bundan tashqari uzoq muddatli davolanishdan keyin ham qisqa remissiyalar kuzatiladi. Mehnat faoliyati umuman yo'qotiladi. Bundan tashqari, demak, asoratlari bor. Bunda turli xil yurak va o'pka tizimida demak asoratlar kuzatilishi mumkin. Demak, o'pka yurak rivojlanishi mumkin, yurak yetishmovchiligi rivojlanishi mumkin, nafas yetishmovchiligi, buyraklar amiloidozi va miokard distrofiyasi kuzatilishi mumkin. Bu barchasi og'ir formalarining asoratlari hisoblanadi. Endi klinikasiga kelganimda, klinikasida mana shu bronxoektazlarning shakllanishida bir necha davrlar bor. Mana shu davrlarda quyidagi o'zgarishlar yuzaga keladi. Kasallikning boshlang'ich davri bu bronxoektazlarning shakllanish davri deb ham aytiladi. Bunda bola doimiy bo'lmagan yo'tal, ya'ni vaqti-vaqti bilan bolada shilliq yiringli balg'am ajralish bilan kechadigan yo'tallar yuzaga keladi. Bu balg'am qo'llansa hidli bo'ladi va kuniga 200 ml-gacha balg'am chiqarishi mumkin. Remissiya davrlarida esa balg'am ajralishi kamayadi va yoki umuman bo'lmasligi mumkin. Bu kasallikning boshlang'ich davri hisoblanadi, ya'ni hali bronxoektazlar to'liq shakllanmagan bo'ladi. Ikkinchi davr bu bronxoektazlarning yiringlash davri deb aytiladi. Demak, uzoq muddat vaqtida balg'am bronxlardan tashqariga chiqib ketmagan taqdirda bronxlarda o'sha shilliq balg'amlar ustida bakteriyalarning ko'payishi oqibatida yiringlanish yuzaga keladi. Bunda quyidagi klinik belgilarni biz kasalda topishimiz mumkin. Bunda bola birinchi davrga nisbatan ko'proq, ya'ni doimiy ravishda deyarli har kuni yo'talib boradi. Ko'pincha yiringli balg'am chiqaradi. Qon tupurishi agar bu kasallik og'ir kechsa yoki og'ir jismoniy ish paytida balg'am ichida demak qon ham bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda o'pkadan qon ketishi mumkin. Ayrim bolalarda hech qanaqa simptomsiz birdan demak quruq bronxoektaz deymiz yoki yiringsiz bronxoektaz deymiz. Bunda bolalar yiringsiz balg'am ajratib chiqaradi. Bundan tashqari mana shu qon tupurish ayrim kasallarda faqat yagona simptom hisoblanadi. Bunday holatlarda albatta ko'pincha bolani tuberkuloz dispanseriga yuborishga to'g'ri keladi. Tuberkuloz kasalligini istisno qilish uchun. Bunday bronxoektazlarning yiringlash davrida albatta bola jismoniy mashqlar qilgan vaqtda nafasi qisiladi. Ayrim vaqtlarda bolalar jizzaki bo'lib qoladi. Agar o'tkir davrida demak biz ko'rsak, tana haroratining ko'tarilishi past darajada, ko'krak qafasidagi og'riqlar esa agar jarayon yallig'lanish jarayoniga plevra qo'shilsa, bunday paytda ko'krak qafasida og'riq ham kuzatiladi. Keyingi davr bu destruksiya davri deb aytiladi. Bu davrda og'ir kechadi kasallik va yiringlik bog'liga ham kuniga 500-600 ml tashkil qilishi mumkin. 10 dan 30% bo'lgan bolalarda esa qon tupurish yuzaga keladi. O'pkadan qon ketishi esa 10% holatlarda yuzaga keladi va bolaning o'lim holatiga olib kelishi mumkin. Demak, bunda ichki organlarda ham o'zgarishlar yuzaga keladi. Nafas yetishmovchiligi, jigar va buyraklarni da qaytmas o'zgarishlar bo'lishi mumkin va yuqorida aytgan asoratlar ham rivojlanishi mumkin. Bronxoektaz kasalligidagi balg'am o'ziga xos xususiyatga ega, chunki u juda ham ko'p tarkibda yiring bo'lganligi uchun agar biz idishga olib qo'ysak, u 3 qatlamga bo'linadi. Bu qatlamlar eng yuqori qismi ko'p miqdordagi shilimshiq bilan aralashgan yopishqoq xiralashgan suyuqlikdan iborat. Bu asosan yiring aralashmasi bilan ko'pikli ham bo'lishi mumkin. O'rtasi esa iflos yashil rangda bo'ladi va bu
Çıllıq siroz suyuqlikdan ibarat va eng pastki qismi yiringli cho'kindidan ibarat bo'ladi. Fizikal tekshirganimizda bolalarda qanaqa simptomlarni biz ko'rishimiz mumkin. Birinchidan umumiy ko'rik vaqtida agar yallig'lanish jarayoni juda ham uzoq vaqt davom etsa, bolaning jismoniy, ayrim holatlarda esa aqliy rivojlanishda ham orqada qolganligini ko'rishimiz mumkin. Mushaklarning gipertrofiyasi bo'lishi mumkin. Mushak kuchining pasayishi kuzatilishi mumkin. Bola ozg'in, barmoqlar baraban tayoqchalar va tirnoqlar soat oynasi shaklida bo'lishi mumkin. Ayrim holatlarda og'iz-burun uchburchagida tsianoz, ko'krak qafasining bochkasimon holatga kelganligini aniqlashimiz mumkin. Perkusiyada albatta perkutor tovushining to'mtoqlashishi, perkutor tovushining agar atsiliktaz holatlari bo'lsa, qutichasimon ohangda bo'lishi ham mumkin. Emfizema bo'lsa, demak, qutichasimon ohangda ham bo'lishi mumkin. Auskultatsiyada avj olish davrida dag'al nafas, ko'p miqdorda quruq va nam xirillashlarni eshitishimiz mumkin. G'ichirlovchi o'ziga xos xirillashlarni ham eshitishimiz mumkin. Remissiya davrida esa xirillashlar kamayishi mumkin. Ayrim holatlarda biz ota-onalar faqat demak bolada yo'tal doimiy yo'talib yuradi deb shikoyat qiladi va mana shunda biz lokal xirillashlarni o'sha faqat bronxektaz bo'lgan joylarda doimiy ravishda xirillashlarni eshitishimiz mumkin. Laborator diagnostika albatta kasallikning davriga bog'liq. Kasallikning og'ir holatlarida immunitetni ko'rsatkichlarini tekshirganimizda va demak boshqa organ va tizimlarni tekshirganimizda chuqur o'zgarishlarni topishimiz mumkin. Boshlang'ich fazalarda esa albatta ichki organlarda o'zgarishlar bo'lmaydi. Biz faqat bronx o'pka tizimida o'zgarishlarni topishimiz mumkin. Masalan, umumiy qon tahlilida neytrofil leukocitoz, eritrotsitlar cho'kish tezligining oshishi, normoxrom yoki gipoxrom anemiyalarni aniqlashimiz mumkin. Agar bolada kasallik og'ir kechsa, bunda albatta qonni biokimik tahlilida seal kislotalarining ko'payishi, fibrin, seromukoid, gaptoglobulin, mochevina va kreatinni agar buyrak amiloidozi rivojlansa, bunda demak o'sha ko'rsatkichlarning normadan bir necha bor ko'payganligini aniqlashimiz mumkin. Og'ir holatlarda boya aytganimizdek, immunoglobulin G/M larining kamayishi kuzatiladi. Umumiy sidik tahlilida agar amiloidoz rivojlansa, buyrakda proteinuriya, silindruriya kuzatilishi mumkin. Balg'am tekshirib ko'rilganda esa balg'am tarkibida neytrofil leukotsitlar, eritrotsitlarni ko'rishimiz mumkin. Balg'amni katta bakteriyoskopiya qilganda esa juda ham ko'p miqdorda bakteriyalarni ko'rishimiz mumkin va bu bakteriyalar ichida eng ko'pi boya aytganimizda eng ko'p chaqiruvchisini Haemophilus influenzani topishimiz mumkin. Rentgenografiya qilganimizda ham kasallikning oxirgi davrlarida, ya'ni bu bronxektazlar shakllangan davrida juda ham ko'p rentgenografiyada o'zgarishlarni kuzatishimiz mumkin. Mana bu yerda sxematik ravishda, demak, o'sha rentgen tasvir ko'rsatilgan strelkalar bilan, demak, rentgen ko'krak qafasi rentgenografiyada quyidagi o'zgarishlarni ko'rsatish mumkin. Bu yerda atelektaz belgilari, pnevmoskleroz, bronx o'pka suratining kuchayishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari tramvay yo'laklari yoki juft chiziqlarini ko'rsatishimiz mumkin. Bular o'sha bronx bilan to'lgan, balg'am bilan to'lgan bronxlarning qalinlashgan devorlari hisoblanadi. Bundan tashqari zararlangan qism hajmi kichrayadi. Bronx tomirlarining bir-biriga yaqinlashishi kuzatiladi. Koks oralig'i organlarining zararlangan tomonga siljishi kuzatiladi agar jarayon juda kam ham katta hajmni egallagan bo'lsa. Bundan tashqari diafragmaning yuqoriga ko'tarilishi ham kuzatiladi. Mana bu yerda ham, demak, rentgen tasvir ko'rsatilgan, ko'krak qafasining rentgen tasvirida dumaloq soyalar
Demak, uzun strelka bilan ko'rsatilgan va boyagi tramvay yo'laklari, juft chiziqlar yoki boshqacha aytganda qalinlashgan biroq devorlari demak kalta strelkalar bilan ko'rsatilgan. Albatta bu kasallarga bronxoskopiya qilinganda demak bronxlarda endoskopist tomonidan juda ham ko'p balg'amning bronxlarda borligini aniqlash mumkin. Bunda oldingi vaqtlarda demak juda ham ko'p bronxografiyalar qilinardi. Bronxografiya degani bu bronxoskopiya vaqtida kontrast modda yuborilib, keyin rentgenga tushirilardi va mana bu slaytlarda demak mana shu bronxogrammalar tasvirlangan. Bronxogrammalarda esa silindrik bronxoektazlar va xaltali bronxoektazlar yoki varikoz bronxoektazlar ko'rsatilgan yoki aralash bronxoektazlar ko'rsatilgan. Hozirgi vaqtda bronxografiyalar uncha ishlatilmaydi, chunki oxirgi vaqtlarda demak kompyuter tomografiyaning chiqqanligi tufayli hozir kompyuter tomografiya orqali mana shu bronxoektazlar bor yoki yo'qligi aniqlanadi va tashxisi qo'yiladi. Bronxografiya qilganda esa ayrim vaqtlarda juda ham og'ir asoratlari bo'lardi. Shuning uchun hozir oxirgi vaqtlarda bolalarda bronxografiya muolajasi qilinmaydi, lekin bronxoskopiyalar saqlanib qolingan. Bronxoskopiyalar ikki xil maqsadda ishlatiladi. Bu diagnostik maqsadda va davolash maqsadida keng qo'llaniladi. Diagnostika maqsadida qo'llanilganda albatta bronxlarda ayrim vaqtlarda yod jismlarni topish mumkin va ularni olib tashlash mumkin. Davolash maqsadida ishlatilganda esa bronxlarni yiringlardan bevosita tozalash yo'li bilan ularni bronxlarning o'tkazuvchanligini tiklash mumkin. Bundan tashqari bevosita bronxlarga dori mahsulotlari, dorilarni ham yuborish mumkin. Masalan, demak, ferment preparatlarni mana himotripsin, atsitilsisin kabi preparatlarni yuborib, o'sha yopishqoq yiringli balqamlarni parchalab, keyinchalik esa bronxoskopiya qilib bo'lgandan keyin bolaga drenaj massaj qilib, demak, mana shu bronxlarni biz yiringdan tozalashimiz mumkin. Shuning uchun bronxoskopiyalar hozirgacha qilish davom ettiriladi va ular yaxshi ta'sir ko'rsatadi, kasallarning tezroq tuzalishiga olib keladi. Bundan tashqari hozir yangi davolash metodlari yuzaga kelyapti. Bunda bronxlarni ichkaridan lazer bilan davolash yoki turli xil azonlashtirilgan eritmalar bilan yoki boshqa demak moddalarni bevosita o'sha bronxlarga yuborib antibiotiklarni ham yuboriladi. O'sha o'choqdagi bakteriyalarni bartaraf qilish uchun bronxoskopiyalar qo'llaniladi. Boya aytganimdek, hozir oxirgi vaqtlarda demak bronxografiya o'rniga o'pkaning kompyuter tomografiyasi keng qo'llanilmoqda. Mana bu yerda kompyuter tomografiyada olingan suratlar keltirilgan. Birinchi suratda bu silindrik bronxoektazlar ko'rsatilgan va bu bitta o'pka segmenti sohasida borligi aniqlanyapti. Ikkinchi nima suratda esa demak tarqalgan zararlanish hisoblanadi. Ya'ni bunda kasallik demak bitta bir tomonlama emas, balki ikki tomonlama bo'lganligi aniqlanyapti va o'pka to'qimasidagi fibroz qismlarni ko'rish mumkin. Avj olish davrlarida vaqtlarda esa demak pnevmoniya fokuslarini, ya'ni infiltrativ soyalarni kompyuter tomografiyasi orqali ko'rishimiz mumkin. Kompyuter tomografiyasining yana bir afzalligi shundan iboratki, bizga jarayonning aniq qayerda borligini aniqlab beradi. Bu esa ayrim kasallarda qo'llaniladigan xirurgik davolash muolajalari uchun juda ham muhim hisoblanadi. Chunki ana shu zararlangan va umuman nafas funksiyasida ishtirok etmayotgan chegaralangan qismlarni xirurgik yo'l bilan ham olib tashlash hisobiga demak kasalliklarda kasallarni davolash usuli ishlatiladi.
Endi davolashda boya aytganimdek, demak tradisyon davolash usuli, ya'ni konservativ davolash usuli bu antibiotiklar qo'llash, mukolitiklar qo'llash, bronxlarning pozitsion drenajlari, davolovchi bronxoskopiyalar va fizioterapiyadan iborat. Bundan tashqari albatta bolada demak xirurgik davolashga ko'rsatmalar bor. Bular boya aytganimdek qanaqadir chegaralangan bir joyda bo'lsa, boshqa o'pka to'qimalari zararlanmagan bo'lsa, o'sha zararlangan joyni olib tashlash usullari qo'llaniladi. Lekin albatta bolalarda ko'proq konservativ davolash usullari qo'llaniladi va ular yaxshi ijobiy natijalar bermoqda. Hozirda bronxoektatik kasallikning og'ir darajalari kamdan kam holatlarda uchramoqda. Va asosan konservativ yo'l bilan bolalar to'liq tuzalib ketishlari mumkin. E'tiborlaring uchun rahmat.